Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz onajonlar, opa-singillar. Barchangizni bugungi mehrga to'la bo'lgan 8-mart Xalqaro onajonlar, opa-singillar bayrami bilan Ilm chashmalari jamoasi rahbariyati nomidan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Bugun yig'ilishimizga sababchi bo'lgan oyning markazimizning eng a'lochi, eng namunali o'quvchilarini orqasida turgan, o'zini mashaqqatli mehnatlarida singan ota-onalar, onajonlarimizni taqdirlash uchun yig'ildik. Onalarimizni taqdirlaymiz. Hurmatli Qobulov Toshdemirning onasi, sizga el yurt uchun mana shunday ilmli, tirishqoq hamda savobli yo'lda bardavom va sobit qadam bo'lgan farzandni tarbiyalab berganingiz uchun butun markazimiz, ma'muriyati va o'qituvchilari nomidan chin qalbimizdan tashakkur izhor etamiz. Farzandingiz sizni qanchalik sevishini bilamiz. Ona uchun eng yaxshi yutuq bu farzandga erishgan yutuq. O'ziligidan ham ko'proq quvonch beradi. Ilohim farzandingiz ikki dunyo saodatiga erishsin. Bu dunyoda ko'rsatgan xizmatlari bilan, muvaffaqiyatlari bilan, quvnoq kunlari bilan, narigi dunyoda ilohim boshingizga toj kiydiradigan murattab qorilardan bo'lsin. Opa, xizmatlaringiz uchun bizga shunaqangi namunali, odobli, har tomonlama hammaga o'rnak bo'ladigan o'quvchini tarbiyalab berganingiz uchun ming rahmat. Tashakkurnoma bilan markazimizning eng sadoqatli yillar davomida farzandini ilm olishi uchun erinmasdan, charchamasdan har bitta darslariga o'zi olib kelgan hurmatli Abdullay va Safinabonuni bujonisini taqdirlaymiz. Xizmatlari onalaridan ham ko'p, ilohim bitta qoriya 7 avlodini jannatga yetaklaydi. Shu qizingiz sababidan 7 avlodingiz va siz jannatlarda yuzlash nasib qilsin bujon. Kattakon rahmat bergan ta'lim tarbiyangiz uchun. Ona mehridan ulug' ne'mat, ayol qalbidan pokroq tuyg'u yo'q. Ayol bor joyda mehr bor, nur bor. Aziz ayollar, sizlarning oila tayanchi, farzandlar tarbiyasi ustunisiz. Jamiyatimizning eng qadrli va muhtaram insonlarisiz. Shu muborak bayram kunida yana taqdirlanadigan ota-onalarimiz bor. Xuddi shunday tashakkurnoma bilan Saminjonova Moxlaroyning onasi. Farzand tarbiyasida chekayotgan mashaqqatlaringizdan xabardormiz. Ilohim mana shu mashaqqatlarni rohatini ko'rish nasib qilsin. Har doim farzandingiz orqasidan yaxshi gaplar, yaxshi kunlar, quvonchli lahzalarga ega bo'ling. Sardorbekning onajonlariga tashakkurnoma izhor qilamiz. Muvaffaqiyatlaringiz bardavom bo'lsin. Farzandlaringiz orqasidan bunaqa davralarda, chiroyli kunlarda, ko'p yig'ilishlarda ishtirok etib yurish nasib qilsin.